Ehsonimiz boshlanganga 18 minut bo'ldi. Qarab turibman. Roppa rosa 30 minutda yakuniga yetadi. 30 minutda yakuniga yetadi. Qo'ldan kelgancha ayamanglar, iltimos. Opajon, karta raqamlaringizni qayta-qayta gapiravering. Qayta-qayta qo'ldan kelgancha. 44 63. Ha, Zamira, muzika. 44 63 09 00 09 00 35 89 35 89 42 55. 42 55. Qaysi bank, kim chiqadi? SQB chiqadi. Hayit Bomurod xo'jayinning viza kartalari bu ham. Ha, xo'jayingizniki? Xalqim поделиться, xalqim поделиться. Bileklar akam, rahmat. Davom etamiz. Donator tog'alar, donator opalar, millionga qarab, millionga qarab, millionga qarab. Qo'ldan kelgancha iltimos. Xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. Mana shu yerda kuzatib turgan oddiy xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. U insonlar ham qo'lidan kelgancha faol, qo'lidan kelgancha aktiv bo'lishyapti. Navruz braton! Hammalaringizga rahmat. Ey! Alloh rozi bo'lsin. Abdullayev! Mashalloh! Menga emas, akalar, adashib menga uraveryapsizlar. Jon jigarlar, adashib men tomonga uraveryapsizlar. Bu tomonga. Mana shu qizchamizni xursand qilinglar. Mana shu jiyanimizni xursand qilinglar, tog'alar. Meniki yo'rinda, men o'yinimni qilib ham, tirikchiligimni qilib, ishimni qilib ketaveraman. Shu qizchamiz tuzalib ketsa, men shunaqa xursand bo'laman. Zaidaxon, rahmat! Ya mashalloh! Alloh rozi bo'lsin. Hammadan 750 mingga chiqdik. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. To'xtamaylik, iltimos, jon tog'alar. To'xtamaylik, qo'ldan kelgancha, akalar, opalar, qo'ldan kelgancha, qo'ldan kelgancha to'xtamaylik. Qo'ldan kelgancha bu tomonga, adashib men tomonga urib yuborayotgan aka uka singillarim, adashmanglar bu tomonga, iltimos, boricha. Mayli sher bo'lmasin, mayli bir bo'ri bo'lmasin, ot bo'lmasin, tuya bo'lmasin. Qo'ldan kelgancha bitta dona gul bo'lsa ham. Mana shu ishonaman. Millionga qarab boraylik, hammamiz birlashgan holatda. Qo'limizdan keladi, jon jigarlar, hamma birlashgan holatda. Bu tomonga. Bu tomonga hammamiz. Gulilolaxon, qanday nastrenialaringiz? Yaxshimi? Zo'rmi? Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa zo'r bo'lib ketadi hammasi. Oyda 15 yorug', 15 qorong'i. Mana Xudoyim shu kunga to'g'ri kelgan ekan. O'sha kuni nasibangiz, o'sha kuni rizqingiz yo'q ekan. Men to'g'ri tushundim, siz xafa bo'lmang. Men o'zim ham sal xafa bo'ldim. Menda o'ylab qarasam, baribir biz Alloh oldida oddiy bir bandamiz, oddiy bir qulimizda Xudoyimda aytgani bo'ladi xolos. Allohim shu kunga to'g'ri kelgan ekan, mana shuncha akalaringiz, shuncha opalaringiz sizga yordam beryapti. Barchasidan Alloh rozi bo'lsin. Amir 511. Rahmat Sardorjon, sizga ham Alloh rozi bo'lsin. Akam, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, shuncha inson ihsonga birlashdi. Bunaqasi kamdan kam bo'layotgan narsa. Barchalaringga kattakon rahmat. Voy voy, borz akam! 800 mingga chiqdik. 800 mingga chiqdik xaloyiq. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Pastda 800 ming akalar millionga. Ehsonimiz boshlanganiga, ehsonimiz boshlanganiga roppa rosa 20 yo'q, 20 emas, 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 10 minut qoldi. Akalar 10 minut qoldi. Opalar 10 minut qoldi. Ayamanglar, iltimos. Iltimos sizlardan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, butun Afg'oniston, butun barchalaringni, O'zbekiston, hammalaringdan men mana shunday kallamni mana shunday boshimni egib turib iltimos qilaman. Men mana shunday egilib turib iltimos qilaman. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu pul bilan bitayotgan ish ekan. Yaxshi bo'lib ketayotgan. Sizlarni duo qilib turganlaring, sizlarni qo'llab turganlaring, mana shu ekranda orqasidan bo'lsa ham qo'ldan kelgancha podeshka qilayotganlaring evaziga tuzalib ketsa. Alaykum. Rahmat hammalaringizga. Rahmat aka. Rahmat. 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 Kattakon rahmat, kattakon rahmat. Meni akalarim, meni opalarim, bizani kimdirlar yomon deydi, bizani kimdirlar yomonlaydi, ko'ralmaydi. Nolun! Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh! Mashalloh, mashalloh. 7 yot begona. O'zimizni jigarimiz, o'zimizni sinimiz, o'zimizni onamiz bo'lishmasa ham, xuddi o'zimizni onamiz, o'zimizni jiyanimizdek qarab, shuni qizchamizni dardiga sherik bo'lib, o'zini rizqidan, o'zini tashvishdan orttirib qo'llab turgan, mana shu yerda turgan butun donator akalarim, opalarim, xalqim, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Kim yomon desa deyaversin. Biza yo'limiz, maqsadimiz aniq. Дальше odamlarga yordam berishdan to'xtamaymiz. Xalqimizga foydamiz tekkizishimizdan to'xtamaymiz. Rahmat. Voy voy, delete account. Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat, kattakon. Millionga qarab ketyapmiz, millionga qarab. Akalar, opalar, millionga qarab ketyapmiz. Xalqim, iltimos, qo'llashda to'xtamanglar. Kattalarga voy voy voy, voy tog'am 850 ming. Zamira. Вот. Иди. Hammalari kuzatib turib shu narsaga Zamira yordam hayron etib- do'stlar, Zamira hayron. Вот. Вот. Вау, молодцы. Вау. Ребята, rahmat, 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 rahmat. Это Katta сильно. Это сильно. Kattakon rahmat. Rahmat, Sardorjon, sizga Kattakon. Bu rahmat. qizga ham kattakon rahmat. Mana shu qiz, opajon, mana shu qiz, ishonmaysiz, 2 kundan beri xafa edim, bilasizlar sizdan. O'sha kuni chiqolmagan holat tushunmovchilik uchun. Shu qiz meni uxlatgani yo'q. Keladi, qizchaga deydi, qachon yordam berasan deydi, menga aytadi. Qizchaga deydi, qachon deydi, biza deydi, yordam beramiz deydi. Nima uchun deydi, sen yordam bermayapsan? Qo'lingdan keladi, nima uchun yordam? Mendan bir kun arazlab yurdi. Kecha ketdim buni oldidan. Dubayga ketdim. Sen deydi, ochmading, qizga deydi, yordam bermading. Bu xafa mendan. Tushunyapsizmi? Gel. Çok Сильно, это четко, это я очень Zamira, сильно. To'g'rilaringiz Zamira, shukur. спасибо большое. Спасибо большое, Zamira. To'g'rilaringga shukur. Вот. Вот. Akalar, opalar, Sardor, ehson super, qilayotgan Sardor, barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. O'zi ehsonimiz yakunlanishiga nasib bo'lsa, mana bir 8 minut, 7 minut qoldi. Millionga ozgina qoldi. Chiqolmaymizmi? Chiqolmayman. Opajon, bitta karta raqamlarni yana qaytarib ayting. Xudo xohlasa. Bitta ayting karta Vizani raqamlarini. qaytib aytaymi? Viza aytaymi, ipat anaqa qilaymi? Ayting, O'zim qanday kartangiz bo'lsa ayting, kimga qanday qulay tashlab yuborishaveradi. 56 14 56 14 oddiy karta. 68 18 Zero Max 68 18 17 90 17 90 00 32. 00 32. Kim Hamkor chiqadi? bank. Kim? Sobira Hamkor Zilola, bank. men o'tirgan. Men chiqaman, Sobira Zilola. Yana bitta qaytar. Iloji bo'lsa yana bitta. 56 14 56 14 68 18 68 18 70 17 90 17 90 17 90 00 32. 00 32. Ey Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringdan. Ism, familiya, qaysi bank? Birdan qaytar ayting. Sobir va Zilola, Hamkor bank. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham bizga qorong'i, kim tashlayotgan bo'lsa ham nasib bo'lsa Allohdan ajrini olsin. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Karta raqamlarga bee'tibor bo'lmanglar. Sababi karta raqamlarga kimdir ozroqgina bo'lsa ham ko'mak qilayotgan bo'lsa, ertaga mana shu qizchamiz tuzalib ketish uchun ko'mak qilishyapti. O'zi million. Ali tog'am, Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Million o'g'illar, million давай. 3 minut qoldi. Tugatamiz ehsonni. Iltimos, biz yarim soat qo'ldan kelgancha harakat qilishga mana qilyapmiz. Buyog'ini nasib bo'lsa kelgusida ham qilamiz. Nasib bo'lsa kamini Xudodan so'rasin, Xudo to'ldirsin. Biza faqat e'tiborsiz bo'lmagi, mana shu yerda qo'ldan kelgancha qarayapmiz. Nasib bo'lsa mana 1 millionga chiqdik. Voy voy voy, Diyoraxon. Zamira, это аудитория как СНГ, Turkmaniston, Tojikiston, Afg'oniston, Qozog'iston, O'zbekiston, Красавчик. Turan akam, Mashalloh, rahmat sizlarga. Qirg'iziston, mashalloh. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Hammalaringizga Kattakon. Rahmat. Opajon, vizani so'rashyapti. Vizangizda ham bitta ayting. Viza kartangizda ham bitta ayting. 44 66 44 66 14 84 14 89 14. Qarang, opajon, iltimos, Tutilmang, chunki ko'pchilik eshitib, eshitmay qolishi mumkin. To'rtta to'rttadan shoshilmasdan qaytaring. 44 66 44 66 14 89 14 89 21 87 21 87 84 72 84 72. 2. Hayitov chiqadi? Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Saidov Bobomurod chiqadi. Qaysi bank? Hayitov Hayitov Hayitov, Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Ipoteka. Ipoteka bank. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringizga Opamiz sizlarni bir chiroyligina tashakkur. Duo qiladilar, Xudo xolasa. 1 minut qoldi. Akalar, millionga chiqolmaymizmi? Ehsonimiz tugashiga 1 minut yoki 2 minut qoldi. Yarim soatdan uzog'i kerak emas, yarim soatdan uzog'i bo'lmaydi. Biz millionga chiqishni olamiz. Shuncha qildik, million qilolmaymizmi, tog'alar? Million. Million. Qo'ldan kelgancha million. Jon jigarlar million. Akalar million. Qo'limizdan keladimi? Ozgina, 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 ozgina. Как 1 минут закончился как. Через 1 минуту Да. закончится Да, сбор. Закончился, да. Akalar, Alloh rozi bo'lsin. Martabanglar bundan-da ziyod bo'lsin. Davlatinglar bundan-da buyuk bo'lsin. Rahmat. Hech kimni uyida yomon kun bo'lmasin, tashvish bo'lmasin. Barchalaring topgan tutganlaring to'y tomoshalarga buyursin, yaxshi kunlaringga buyursin. Mana shu yerda kartalarga tashlab turgan, bizani to'g'ridan to'g'ri qo'llab turgan donator akalarimiz, ko'pchilik musofirda yurgan akalarimiz, opalarimiz, boshlaring omon bo'lsin. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Voy voy voy, Bozor tog'om. Mashalloh. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Akalar, 1 minut qoldi. Qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha. Rahmat. Jiyanim, qandaysiz? Gulilolaxon. Yig'lamang. Gulilolaxon. Rahmat, aka. Вот, Плачет. Плачет, да. Не плачь, говорит Замира. Да. Всё, не плачьте, все будет хорошо. Желаю крепкого здоровья. Yig'lamang ekansiz, Gulilolaxon. Yig'lamang. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Shuncha xalq sizni duo qilyapti. Shuncha inson sizni duo qilyapti. Yaxshi bo'lib ketasiz, qizim. Меня уже сестра есть. Сестра есть? Да, это меня сестра. Гулилола? Да, Гулилола меня сестра. У меня сестра есть. Миллион! Миллион! O'sha kun uzr so'rayman, ko'rmaganimiz uchun. Vaqtingiz olganimiz uchun uzr. Rahmat hammalaringizga, mashalloh. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizga. Ehson qilganlardan hamma rozi bo'lsin, ilohim. Voy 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 Rahmat voy hammalaringizga, voy. bolaringizga shukur. Biz uchun kuyib pishganlar hammalaringizga shukur. Sardorjon sizga, Zamira, rahmat sizlarga. Biza hech narsa Alloh rozi qilganimiz yo'q, bo'lsin. Biza hech narsa qilganimiz Uzr, yo'q. Biza uzr, biz o'sha qo'limizdan kuni kelgancha harakat chiqolmadik. qildik. Biza qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Avvalambor mana shu yerda bizani kuzatib turgan akalarim, mana shu yerda bizani qo'llab turgan opalarim, butun xalqim, donatorlar, sizlar jannatiysizlar. Sizlar jannatiysizlar. Kim nima desa yursin. E'tibor bermanglar. Bizani yaxshiligimizda, bizani mana shunday bir ehson sevarligimizda Allohim bilsa bilsin. Bandasi bilmasa ham Xudoyim bilsin. Rahmat. Barcha kattakon hamma barchaga rahmat. Ali aka, Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Уже Zamira. Что? Тебе спасибо большое. И вам спасибо большое. Kattakon rahmat. Kattakon Kattakon rahmat. rahmat. Уже Mazza закрытый. Сбор? Да, Закрылся? сбор закрылся. Voy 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 voy, menga emas, bu qizchamizga uramiz o'g'illar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Bu tomonga akajon Sheri braton. Mashalloh. Rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Ha, O'sha kuni ko'rmaganimiz uzr so'rayman. Kechiring Yo'q, yo'q, aka. uzr so'ramang. Qiz, singlim, hammasi yaxshi. Как? Говорю, вот. У тебя эмоция как? Эмоции. Команда Сардора. Отдельный рахмат, ребята. Вы сильно молодцы. Просто очень-очень